doğrusu musafirler sizlerge judayam qattiq raddiya bildirmoqchiman. Asta şu migrantlarga davlat solig'ini solish kerak ekan. Çünkü bular judayam şu ko'p topyapti deb o'ylayman. Şu chetga chiqib yoki bo'lmasam şu chetga chiqib şu oilaviy chiqib ketib qaytib kelmasligi kerak bo'ladi shu. Agar shu O'zbekistonga kelgan paytda albatta yaxshigina soliq to'lash kerak deb o'ylayman. Chunki ular bilamanda shu chetda yurgan odamlar yaxshi daromad qiladi-da o'z-o'zidan. Aytmoqchimanki, hozirgi Shavkat akamiz juda ham shu erkalatoryapti-da, papalatoryapti-da. Agar men davlat rahbari bo'lganimda albatta bularni ramkaga solib qo'ygan bo'lardim. Albatta davlat solig'ini to'lattirardim musofirlarga. Kimlargadir yoqmaydi? Musofir mardikorlar. Axir shular emasmi? Kiyimi kir, qalbi poklar. Men ham oddiy musofir halol mehnatga tayyorman. Shu ham ishmi deb kuligan odamlarga hayronman. Xudo bersa bir chimdim shunisiga xursandman. Boy bo'lib nolib yurgan odamlarga hayronman. Dunyo asli xop qiziq, bir kun shodlik, bir kun g'am, ming shukr, ming bor shukr. Bor mening otam, onam. Ota-ona asl baxt, lek yuragi vayronman. Vatan gado deb yozgan odamlarga hayronman. Mayli, mayli biz kambag'al dunyoda siz boy bo'lib yashang. Lek kulmang ustimizdan. Siz ham odamga o'xshang. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri yasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin iloyim. İnşallah.